Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Assalomu alaykum bizni ekran ortida tomosha qilayotgan kulish shart ko'rsatuvini aziz muxlislari. Yurtimizda bayram hukm suryapti. Avvalambor fasllarning kelinchagi bahor faslini eng go'zal bayrami. Navruz bayrami kirib keldi yurtimizga. Hammamizga Navruz muborak bo'lsin! Albatta bayramga sovg'a bilan kelish bu odatiy hol. Har bir inson va shu bayramga o'z hissasini qo'shaman deydi. Ayniqsa biz san'atkorlar qo'shiqchi bir yangi qo'shiq yaratadi Navruzga atab, shoir bir yangi g'azal yozadi Navruzga atab, raqqosa bir zo'r raqsga tushadi Navruzga atab. Biz qiziqchilar nima qilamiz? Bugun Navruz bayram bahonasilarni miriqtirib kuldirishga harakat qilamiz. Aytib qo'yay, kulish shart. Sahnaga qahqaha guruhini chaqiramiz. Sizlarni qattiq qarsaklar ostida. Marhamat, qahqaha guruhi. Bir kuyov qaynonasini oldiga shunaqa yugurib ketdi-da, orqasini shunday ochib, oyjon yelkamga bitta tupuring, bitta tupuring desa, voy, nega tupurarkanman? Siz kuyov bo'lsangiz, men sizni o'g'limda yaxshi ko'raman. Tupurmayman debdi. Iltimos oyjon, gapni ko'paytirmasdan tuvaring. Desa qaynonasi sababini ayting, kuyov sababini. Desa aytgan ekan, doktorga boradim oyjon, yelkamda yara chiqqan ekan. Doktor aytdi, ilonni yog'ini surtgin dedi. Iltimos tupuring, tupuring, tupuring degan ekan. Bir akamiz televizor ko'rib turgan ekan. Televizorga berilib, "Voy, borma, borma, u bilan borma, qayt orqangga, qayt. Voy, ahmoq, esi yo'q. U bilan qayerga borayotganingni bilasanmi? Qayt. Mas sen u bilan ZAGSga boryapsan. Qayt." deb tursa, oshxonada xotin ovqat qo'yotgan ekan, bunday qarab, "A, dadasi, qaysi kinoni ko'ryapsiz? Namuncha berilib ko'ryapsiz? Qaysi kino u ko'rayotganingiz?" desa, "Kino emas, ikkovimizni to'yimizni ko'ryapman." degan. Kino deganda uyda er xotin divanda o'tirib kino ko'rayotganimiz, eri gazda o'qib turibdi. Xotini ujus televizorda ujus kino berayotganmish. Qo'rqib, saliga ujus ekranga yaqin kelib, "Vau!" desa xotini, "Voy, onajon!" debdi qo'rqib. Eri gazetadan ko'zini uzib bunday qarab, "O'xshaydi, lekin onang emasdirimiz." Bir akamiz xotinlarga qarab, "Xotin, havo ham sovib qoldi, meni bir yaxshi ko'rib kiydigan ko'ylagim bo'laydi, qalin ko'ylak. O'sha ko'ylagim qayerda xotin?" desa xotinlari, "O'sha ko'ylagingizni yuvdim. Sal kichkina bo'lib qoluvdi, ukamga berardim" debdi. "A xotin kurtkam bo'lardi, tepasida kapishonlar bor, qalin kurtka mehlar bilan. O'sha kurtka qayerda?" "Sen o'sha kurtkani ham yuvdim. U ham sal kichkina bo'lib qoluvdi, ukamga berardim" debdi. Eri ham bunday qarab, "Ey xotin, zo'rsan-da sen. Ey xotin, meni ham bir yuv. Men ham sal kichkina bo'lib qolay, keyin singlingga beraver" deymiz qara. Lekin oilada tinchlik bo'lsin. Bir akamizni xotinlari sal jahllarini chiqargan ekan, choyxonada ulpatlari bilan 5-5 olgandan keyin xotinni gapi miyaga urib, ulpatchilikni ham yig'ishtirib uyga qaytib kelib, "Xotinga nima deding?" bu yoqqa kelib kaltakda olib xotinni urayotganmish. "Tars! Voy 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 dadasi, sekinroqring. Tars! Voy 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 o'lib qolaman og'rig'dan, sekinroqring dadasi." Bir oqsoqol o'tib ketayotgan ekan shu hovlining yonidan. Shovqinni eshitib kiribdilar. Haligi akamizga qarab, "Ahmoq, sen odam bo'lmading, bo'lmading-da. Xotin kishini ham kaltak bilan uradim, a? Xotin kishini shu ketmon dastadek kaltak bilan uradim, ahmoq. Sen 5 gram kayfi bor uni. Amaki, xotin kishini nima bilan uradi? A, nima bilan? Bilmasang bilib qo'y. Xotin kishini jazosi xotin" debdilar. "Ustiga uylan, jazosi shu buni" desa xotinlari, "Ey amaki, siz aralashmang, uring dadasi, uring, uring, uring." Xonadonlarda urush bo'lmasin. Tinchlik bo'lsin, kelishib chiroyli yashasin. Bir oilada juda bir chiroyli oila, bir hazil kelib qoldi opa singillarim. Xotinlari gap boshlab qopti. "Dadasi, men zo'rman oilada, men zo'rman deysiz. Keling bir mushal orqali ham bir gaplashib ko'raylikchi." "Xo'p, gapir xotin" desa xotinlari, "Mana siz qo'ysiz.
Kızımız kuyan, oğlumuz tavuk. Lekin men yolbarsman debdi. Demek ailede men zorakam ben. Bir de hamle kısam, hamalarını yiyip koyamam. Dese yerimde yakarım, hakikaten hatun şunu oylamam ben. Hakikaten men kuyman, halal men. Kızımız kuyan, uyam halal. Oğlumuz tavuk, buyam halal. Ye hatun, ailemizde bitti haramı sene gezen de değilmiş. Lekin eri hatun yaşı örgenden ki birbirini beş kulde bilip kalarken. Bana işten üye geldiniz mi hatunu sızdı. Assalamu aleyküm dedes. Yaşı geldiniz mi deyip ne piyalada çay içeceğiz uzatıp ne kuzu geçin ne karab durdu mu? Bilin ki hatunuzda 100 binden 500 bin geçe pul gerek. Eğer işten üye kegenize hatunuz assalamu aleyküm dedes. Yaşı geldiniz mi? Yaşı görünce avukatı sıkıp koydum. Gelin yeçinin bollarını okulatıp koydum dedi mi? O hatunuzda bilin ki 500 binden 1 milyon geçe pul gerek. Eğer uzun telefon kılıp dedesi bugün ne mi avukat kıp koyay? Yani bize de barbar erkeledi bitti ya, bilgenin kıldığımız o. Ne mi avukat kıp koyay? Dip telefon kılıp sorup, üye kekenizi yakışı kütü alıp, hani avukat diyem, aşkın adamız mehmolarını kütü aladıkken zalda kıp koyup, uzun en ilgine kimçelerini kıyıp alıp, duhuylarını sepip, boyanıp, toyya varadıkken de, bollarının inasını kecun atıp sizi kütü aldı mı? O uzun 2 milyon pul dağıp koyuyken böyle adı şimdi. Hatan. Şundan bilse böyle adım açım. Cüde. Bizde apa sengilerim cüdeye mutlu var onda. Bunlar maşı seriyellerden organi yaptı bunu. Seriyel kuru yapsın ama apacanlar. Ha? Hasın hep kuramız. Bana bu Nuhan Kurgur'da yerin ismi ne mi? Ana. Ana akı ökeler, ana. Mine apa sengilerim uzun yerin ismini bilmese bilmeydi. Lekin Amir'de ismi onların izinden çıkmaydı. Hakikaten hem seriyel kurganden birilip kuradı. Apa sengilerim de haklıken az üyüge barayalık. Üçte televizör var. Kamida. Lekin en yaxşı çıraylısı aşxonaga qo'yiladi. Men serial ko'radi ko'proq bular. Men seriallarni qo'ying-u, lekin o'zimizda o'zbek kinolari ham zo'r kino. Ha, endi o'zimiz kinolarimizga umuman. Misol uchun mana to'ylar muborak, suyunchi, maftuningman, shumbola menga o'tgan kunlar kinosi yoqardi. O'tgan kunlar hammamiz yoqadi. O'tgan kunlarda Otabek bilan Kumushni muhabbatini aytmaysizmi? Ularda sevgisini aytmaysizmi? Bir-biriga bo'lgan hurmatini avaylab gapirishini aytmaysizmi? Ayniqsa menga yoqadigan bir sahnasi bor edi. Shunga qarab siz uyshami? Derdi-ku. Ya, unaqa emas. Ular muloyimlik bilan, nafislik bilan bir-birini shunday sevib bir-biriga gapirgan. O'tgan kunlar kinosini eslarsiz bo'lsa, haligi Otabek bilan Kumushni orasiga yovuz kuchlar aralashib, Marg'ilonda Kumush qolib ketadi, Otabek Toshkentga keladi, sir fosh bo'lgandan keyin Kumushni Marg'ilondan Toshkentga olib keladigan joyi bor, ha? Hali Hasan Ali degan xizmatkor Otabekni qo'lidan ushlab, ichkariga olib kirib, "Begim, shu yerda tura turing, hozir men Kumushni olib kelaman" deb chiqib ketadi. Ichkaridan Gulchehra ham chiqib, "Da" mana shu joyda Gulchehra ham mazza qilganda. Mana shu joyi bor edi. Biz kichkina bola edik. O'sha joyga kelganda otamiz dedilar. Ruchkamni yo'qotib qo'ydim, ko'rmadinglarmi ruchkamni? O'sha joy tugagan ekan dedilar, kinoni davomini ko'rardik. Agar hozir bolalaringiz bilan shunaqa kino ko'rib turgan bo'lsa, shunaqa joy kelib qolsa desangiz, qani. Jahli chiqib qattiqroq desangiz, "Dada, shamollayapsiz, bir doktorga ko'rinib keling siz" deydi. Xullas o'sha joydan bir parcha. Kumush sekin Otabekning yoniga kelib, ko'ziga ko'z tushib. Siz o'shami? Ha, men tishaman. O'shami? Siz qachqasiz. Siz esa qo'loqsiz. Buyog'idan ham bitta o'rin Kumushoy. Buyog'idan Zaynab bo'lsin. Degan joy bor. Zora o'rnak olishimiz kerak. Xullas kalom, oilamizga bo'lgan muhabbat, yurtimizga muhabbat, bo'lgan muhabbat hamisha hamma vaqt qalbimizda, yuragimizda bo'lsin. Opa singillar, bayramlar muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Hamisha ochilib yuringlar shunday. Hey!
rahmat. Qahqaha guruhining yigitlariga rahmat. Sog' bo'linglar. Toshkent shahrida 6 million aholi yashar ekan. Mani fikrimcha 6 million aholi yashasa Toshkentda. Shularni 3 million ashulachi. Qolgan 3 millioni doirachi. Eshitadigan odam yo'q. Lekin qiziqchi ko'p emas. Qiziqchi ko'p emas. Sababi qiziqchi o'zi kam tug'iladi. Ruslar aytadi, mal zolotnikda dorog deydi. Ya'ni o'sha az bo'lsa ham qimmatli bo'ladi. Ana shunaqa qimmatli va bizni qiziqchilar safiga qo'shilib o'zini o'rnini, o'zini joyini, o'zini muxlisini topgan yaxshi bir qiziqchi ukamiz bor. Oxir paytlarda nafaqat O'zbekistonda, qo'shni davlatlarda ham bu yigitning muxlislari juda serob. Bugun zalda o'tirgan tomoshabinlar ham, ekran ortida o'tirgan tomoshabinlar ham bu san'atkorni juda ham yaxshi ko'radi. Buni ishonch bilan gapiraman. Avaz Oxun, marhamat, kutib olinglar. Avaz Oxun. Rahmat, rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum azizlar. Navro'z ayyomlar muborak bo'lsin. Salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar. Rahmat. Mana ayollarimiz rahmat, rahmat, rahmat. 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 8 martdan keyin yana ham chiroyli bo'lib ketibsizlar. Qarang, bo'lmasa hech qancha bo'lgan yo'q bayramga. Qancha bo'ldi masalan 8 mart o'tganiga? 12 sekund bo'ldimi? Qancha bo'ldi? 12 kun bo'ldimi masalan? Tingillatmay turing, ukam, iltimos sizdan. Mana shu bola 8 martda ham bordi shu bola. Ketmadingizmi hali ham? O'sha payt soqol yo'q edi, lekin u soqol ham o'sib ketibdi. Salom. Salomat bo'linglar. Mana hozir xalqimiz umuman ayollarimiz, erkaklar ham haligi serial ko'ryapti. Haligi Kosem degan serialni ko'ryapsizlarmi? Kosem degan serial zo'r serial ekan. Ajoyib serial ekan. Bizni xotin ham har kuni 9 keyin eski saroyda Kosemni yonida. Endi bu serial ko'p xotinliklar haqida ekan. O'sha Kosem ham 58 kundoshi bor. Bechara bir ko'pchiligi chimildiq ko'rmay o'tib ketyapti. Endi men mana ayollar haligi ko'p xotinli erkaklarni yomon ko'rasizlar yo yaxshi ko'rasizlar? Yomon ko'rasizlar, to'g'rimi? Nimaga bo'lmasa ko'p xotinliklar haqidagi serialni ko'ryapsizlar? Men xotinimdan so'radim, nimaga ko'p xotinliklar haqidagi serialni yotib olib ko'ryapsizlar desam, dadasi siz tushunmaysiz. Bu yerda kundoshlar bir-birini o'ldiradi. Biz o'shani ko'rib mazza qilamiz dedi. O'sha Kosem ham nechtasini o'ldirib yubordi-yu. To'g'rimi? Endi biz ayollar rashchi, bizga unaqa seriallar to'g'ri kelmaydi. Endi ayollar mana rashchiligi mayliyu, mana ko'p erkaklarni boshidan o'tgan shu narsa, bitta narsaga men e'tibor berganman. Masalan, er xotin ko'chada yuribsiz, ha, masalan. Ko'pchilikni boshidan o'tgan bu voqea, bu narsa ko'pchilikni boshidan o'tgan. Mana er xotin masalan ko'chada ketyapsiz, masalan, ko'chada yurganda erkak kishi qayoqqa qarash kerak? Masalan, atrofga qaraysiz, masalan, atrofda nima bo'lyapti? Hech bo'lmasa yo'lga qaraysiz, mashina urib yormasin deb. To'g'rimi? Masalan, oddiy masalan erkak yurganda masalan ko'chada mashina yurasiz, mana bundoq qarab, bunaqa yurasiz, to'g'rimi? Endi masalan xotiningiz bilan yurgan paytda juda ko'pchilik erkaklar boshidan o'tgan bu voqea, mana yoningizdan bir qizlar o'tib qolsa, mabodo bir 3 qadam, 4 qadam o'tgandan keyin chiroyli ekanmi deydi. Kim chiroyli ekanmi? Hozirgi o'tib ketgan qiz chiroyli ekanmi? Ammo qattiq bilmayman, qaraganim yo'q. Yolg'on gapirmang, ko'zingiz teshirguday bo'lib qaradingiz-ku. Yo'q, qayoqqa qarashimiz kerak ayollar? Qayoqqa qarashimiz kerak? Endi xotinim bilan yurpanaga yerga qarab yurmaymiz-ku. To'g'rimi? Urush bo'lmasin deb chiqib olman shunda. O'sha xotin qo'limdan. Ha, ketyapsiz o'zi. Kelib qoldingmi? Do'stlar, katta yo'ldan o'tyapsizmi? Svetoforga qara, yashil yondimi? Точно yonda. Qara. Mashina urib kelsa to'rtta baling bilan qolib ketasan. Menga farqi yo'q, ketdik. Mana shunaqa yuramizmi? Qayoqqa yuramiz endi? Xotin, men qarab ketishimiz kerakmi? Bo'ldi, mana. Ketyapmiz. Shahar ham chiroyli bo'lib ketgandir, xotin. O'zgarishlar kattami?
Ana yangi Malibu chiqdi deydi, yurmayaptimi hali ko'chada yo'qmi? Mana shu yerda yurmaymiz, to'g'rimi? Shunaqa chiroyli ekanmi deydi. Hurmatli ayollar, masalan, biz sizlar bilan ketayotganimizda, ha bironta erkak o'tib qolsa yonimizdan baqivat ekanmi demayapmiz-ku? To'g'rimi? Bugun xotinim bilan ketyapmiz, hech kim yo'q ko'chada. Go'zal ekanmi deydi. Aytdi, oshirib yubording endi. Kim go'zal ekan desam, hozir o'tib ketgan qiz go'zal ekanmi deydi. Endi oshirib yubording. Hech kim o'tgan yo'q ko'chadan. Hech kim yo'q ko'chada. Desam yolg'on gapirmang. 76-chi avtobusi 4-chi oynasi chap tarafda o'tirgan qiz go'zal ekanmi deydi. Ey, tuhmatni qarang. O'shanga men zo'r yo'lini topdim. Hurmatli erkaklar, sizlarga tekinga aytaman buni. Bir simpulinglar kerak emas. Men zo'r yo'lini topdim. Xotin bilan yurganda mana shu g'alvalardan qutulishni zo'r yo'lini topdim. Sizlarga shundoqiga aytaman, hech narsa kerak emas, faqat bilib olinglar. Va o'shanga amal qilinglar, asablaringiz ham tinch bo'lar ekan, o'z sog'ligingizga ham foydasi bor ekan. Nima yo'li desiz, haligi qora achkidan bitta taqing. Hayot go'zal bo'lib ketar ekan. Qop qorasi bor-ku. Shundan bitta taqing, u qora achkini zo'r tomoni, qorachig'ingiz qayerga qarab ketayotgani bilinmaydi. Zo'r, masalan, xotin bilan yurgan paytda, mana achkini taqib olgansiz, yuzingizni xotin tomonga burasiz. Ko'zni bu yoqqa tashlaysiz mana shunaqa qilib. Mana olib ketaverasiz, qara, xotin. Mana bu yoqlarni qara, chiroyli bo'lib ketgan, mana buni qara. Shu ajoyib, xotin. Qara, buguncha ochilib ketibsanmi, xotin? Sen uyaltirmang dadasi, uyda gapirmagan gapingizni shu yerda gapirasizmi? Yo, yo, xotin. Ayniqsa mana shu qizil ko'pda yomon yarashadi senga, xotin. Mana dadasi, mana qora ko'pda-da mana uni desa, bu achkida shunaqa ko'rinayotgan bo'lsa kerak. Lekin Nega erkaklar ehtiyot bo'linglar. Mana ayollar ham bilib qoldi bu gapni. Men o'zingizlarga aytmoqchi edim. O'shaning uchun ayollar ham bilib qoldi. O'shaning uchun bitta ehtiyot chorasini ko'rib qolasizlar. Achkini xotin olgan paytda sizlar o'sha o'zingizlarni o'nglab olishingiz kerak. Qayerga qarayapsiz? Shunday tortgan paytda qorachi mana shunday turish kerak mana shunaqa. Qalaysan xotin? O'sha joyga ulgursanglar bo'ldi. Bu yoqqa hayot tinch bo'lib ketaveradi, xudo xohlasa. Salomat bo'linglar. Hazillashib gapirdim, salomat bo'lyapsiz. Ana ayollarimiz haqiqatda yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'rgan uchun rashk qiladi, to'g'rimi? Bittasi eriga nima durmish, dadasi debdi. Ha desa, menga xiyonat qilganmisiz, yo'qmi? To'g'risini ayting debdi. Qaysi erkak to'g'risini aytadi? Xotin, men senga nima xiyonat qilib, men senga xiyonat qilib nima? Men senga nima xiyonat qilmayman nima deyapsan? Siz o'zi menga. Nima dedilaryapsiz? Xiyonat qilganmisiz, yo'qmi? Shuni ayting desa, sen nima deyapsan, men ko'z ochib ko'rganimsam, ko'rib sen ko'z ochganimda men ko'rganman seni nima qilib ko'zim ochilgan seni ko'rib. To'g'risini ayting desa, nima xiyonat qilaman, sen xotin, sen men senga xiyonat qilmaganman desa, agar menga bir marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, bu dunyoda aytolmasangiz, u dunyoda bo'lsa ham aytasiz. Qanaqa qilib aytaman desa, agar menga bir marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, o'lganimdan keyin qabrim atrofida bir marta aylanib qo'ying, ruhim bo'lsa ham sezadi. 2 marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, 2 marta aylaning. 3 marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, 3 marta, 4 marta xiyonat qilgan bo'lsangiz, 4 marta aylaning desa eri ham qodir. Na gaplar gapirma, men boshim aylanib ketadi debdi. Ya sizlar noto'g'ri tushunmaysizlar, davleniyangiz bor ekan yerini. Tanajoningizlar sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Navro'z ayyom, yangi yil, yangilanish bayrami barchalarga Muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, rahmat. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist ustozimiz Obid Asomov. Obid aka, marhamat. Avaz Oxun. Masha. O'zbekda bir gap bor-da, gap ketiladi deydi, gap ochiveradi. Birrasida gap boshlasangiz O'zda o'zi bir-biriga boylanib ketaveradi. Agar sherigingiz yaxshi bo'lsa, suhbat to'xtamaydi. Hozir Avaz Oxun chiqib xiyonat haqida latifa aytdi. Endi hayotda har xil voqea bo'ladi. O'sha kinolarda ham ko'ramiz, hayotda ham eshitamiz, palonchi anaqa bo'pti, pistonchini xotini shovapti, pistonchini palonchi shovapti. Menda qo'l bir latifa esimga tushib kelaveradi. Qisqagina latifa. Hozir shu latifani kimdir shu yerda tushunadi, kimdir tushunmaydi. Birinchi eshitganda men o'zim ham kulmaganman. Tushunarsiz latifa. Er har kuni kechqurun soat 8 da uyiga keladigan er palakat bosib 5 da kelib qopdi-da. Hech bunaqasi bo'lmagan.
Her daim 8'de, rovna 8'de uyga kirib kelgan er saat 5'de işte vahliroq boşab, iş bo'lmagan mı? Zerikken de uyga ketdi. Endi jingiroqni bosgan, shovqin suranmış ichkarida. Nima bo'lyapti? Xotin eshigini kechiroq ochgan. Kechiroq ochganda ham mana kechirasiz, xotin yarim yalang'ochmiş. Er ayollar juda aqlli edi. Mana shunday yuraman endi, mana shunday tamam. Mana shunday yuraman, mana kiyimim yo'q. Oxirgi paytda ishda sodir biz menga. Men ko'chaga mana shunday yarim yalang'och chiqaman. Uyat bo'lmaydi. Siz uyalasiz. Xotinga ham qarash kerak, faqat aro ichish kerak emas. Umid bilan bir yastiqqa bosh qo'yganmiz. Sekin. Nima sekin? Mani kiyimim yo'q. Mana shunaqa hozir mana do'konga shunday chiqaman. O'ling, uyalib, sharmanda. Hamma sizni gapiradi, men emas. Men chidolmayman bu kunlarga. Siz eram bo'ldi, o'zingni bosa. Kiyim yo'q, nima kiyim yo'q? Sharta shkop eshigini ochdim. Mana nima? Mana kiyim. Mana kiyim. Mana kiyim. Assalomu alaykum. Mana kiyim. Mana İlahi hiç kaçan bunu kavakıyor, bu basın. Şu ayollar rukun etedik ki, Abidcan, bilatsın mı? Ha? Hemi yerkeyle yürüdü, hemi yerkeyle yürüdü. Yürümeydi geriyen bu mısın? Var. Uçuçuyla yürümeydi. Neden uçuçuyla yürümeydi? Çünkü uçuçuyla asmandı. Ette cay yok yürüşke. Sana soddasın ayollu. Hazır bir zaman samolotlarını bilesin lan. Boeing diken samolot var. 8 kavatlı uyu bilen beraber. İçte öyle cay. Niyat yaxshi bo'lish kerak. Niyat yomon bo'lsa, joy ulg'iri topadi hamma yerda, xudo saqlasin. Lekin men uchuvchilarimizni hamisha maqtayman. Men O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasini reklama qilmoqchi emasman, lekin ularni juda ham hurmat qilaman. Sababi, birinchidan ko'p osmonda uchamiz, ishimiz ko'proq safarda o'tadi. Shuning uchun asosiy transportlardan bittasi samolyot deymiz. Shu so'zi o'zbekchasi yo'q, xaliyami? Samolyot. Turklar uchoq deydi, uchoq. Uchadi-da chunki biz endi shu samolyotga o'rganib qolganmiz. Endi bilmadim. O'zbekchasi topilsa, o'zbekcha qaytamiz. Ko'p uchaman samolyotda, hali u yoqqa, hali bu yoqqa. Bizni havo yo'llarida haligi chiroyli stardessalarimiz bor, baraka topishsin. Qaysi davlatga borsam, aeroportga kelishim bilan kiyimidan taniyman, bizni stardessalar boshqacha kiyinishadi, chiroyli yurishadi, baraka topishsin. Rostdan ham halol mehnat qilishadi. Hali choy, hali ovqat, qimillamay o'tirasiz. Amerikagacha 10 soat uchasiz, 9 soat 45 minut to'xtamasdan. Toshkentdan 16 soat deganda Amerikaga yetib borasiz. 16 soat davomida shu bechara qizboshchilar shunaqa mehnat qilishadi, shunaqa xizmat qilishadi. Uchuvchi erkaklarimizga ham gap yo'q. O'zbekistonimizni uchuvchilari dunyoni hamma mamlakatda hurmati baland. Kiyimi ham chiroyli, bilasizlar, yaxshi formada yurishadi. Bu gapni nega gapiryapman? O'sha uchuvchi erkaklar haqiqatda boshqacharoq. Ular tarbiyaliroq biz artistlarga nisbatan. Men buni bo'ynimga olaman. Bo'ynimga olaman haqiqatda. Mana aytishadi, artistlar buzuq. Hammasi buzuq. Erkaklar xotinboz, ayollar erboz. Yo'q. Yo'q. Chalmang qarsay. Yo'q degim keladi. Men uli agar gazetlarni o'qib yuramiz, endi internet ko'payib ketdi, hozir internetdan o'qiymiz. Mana shu bekorchilik ko'pdi dunyoda, erinmagan odamlar deyman. Erinmagan odamlar hisoblab chiqibdi. Qaysi kasbda ishlaydiganlar eng buzuq, kim biladi? Masalan, artistlarni buzuq deysizlar. Endi artistni buzuq deyishingizning sababi artist ko'zingizni oldida turadi. Ana palanchi palanchoyga, mana shu Obid Asonov Toshkentni biror bir ko'p qavatli binosini biror bir podyezdiga kirsa tamom. Nimaga kirdi bu? 9 qavatli uy, 7-chi qavatda beva ayol bor. Aha. Obid Asonov shu yerga ketdi. Darro xulosa chiqarib qo'yishadi. Balki o'ta tanishim yashar, balki men bilmasman u 7-chi qavatli bevani uydaligini. Yo yo'qligi. Yo, darro xulosa chiqarib artistlar buzuq deyishadi. Men internetda o'qidim. Shuni ham Amerika olimlari hisoblab chiqibdi. Statistika degan ma'lumot fan aniqligini yaxshi ko'radi. Aniq hisoblashibdi. Dunyoda kasblar bo'yicha eng buzug'i, eng qizig'i artistlar emas. Xudoga shukr. Bilasizmi kim? Aytiraymi? Milliy kanal tagida hozir hamma o'tiribdi, obdasomib. Yangi gap gapiryapti. Qaysi kasb ekan eng buzuq? O'rtalar eng buzuq kasb. Xafa bo'lish yo'q.
doktorlar ekan. Doktorlar. Behazil. Yo, bu haqiqat. Shifokorlarning kasbi, kechirasizmi, haqiqat endi balki Amerikada shunaqa hisoblangandir. Xullas, birinchi o'rinda shifokorlar turar ekan, ikkinchi o'rindagi kasbni otini aytolmayman. Chunki o'zimni jonim o'zimga kerak. Agar u kasb egalarining otini aytsam, ular meni qamab qo'yishi mumkin. Voy, aytib qo'ydim-a? O'shalar. O'sha kasb egalari. Organ xodimlari, prokuratura, militsiya shu ikkinchi o'rinda turar ekan. Ikkinchi o'rinda. Biz artistlar xudoga beradi shukr, 6-chi o'rinda ekanmiz. 6-chi, ancha pastda biz qarqalay. Mana shu gapni ajoyib san'atkorimiz bor, Rashid Xoliqov, Shahzod guruhini solisti, zo'r san'atkor, Rashid juda kamtarim bola. Aytib Rashid, men o'qidim internetda, shu biz artistlar buzuqchilik bo'yicha xudoga shukr birinchi emas, 6-chi o'rinda ekanmiz. Buzuqchilik bo'yicha biz artistlar shu 6-chi o'rinda ekanmiz. Rashid desam, Rashid 200 qizilu. Yana ham qizarib ketdi. "Obitaka" dedi. "Ha" desam, "Nimaga bunaqa haqli? Men hayotda masalan chapga o'nga yurgan bola emasman, xudoga shukr. Uy konsert zali, uy to'y, uy studiya. Shu faqat shu aka, chapga o'nga yurmaganmiz. Nimaga biz 6-chi o'rindamiz?" Men aytdim, "Vot. Senga o'xshagan lapashanglar borligi uchun biz 6-chi o'rindamiz. Azgina harakat qilganingda birinchi o'ringa chiqib qolar. Biz O'zbekistonimizda juda ko'p qo'g'irchoq teatrlar bor. Toshkentimizda Respublika qo'g'irchoq teatri. Bolaligimizda borganmiz. Qo'g'irchoq teatrida ajoyib san'atkorlar ishlaydi. Ko'pchiligi biz bilan teatr san'at instituti bilan o'qishgan og'aylarimiz, o'rtoqlarimiz, aka-ukalarimiz ko'p shu yerda ishlaydi. Bular albatta bolalar uchun ko'proq spektakl qo'yishadi. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan Zumrad qimmat deymizmi, Muqbil Toshotar deymizmi, Simurg deymizmi, lekin shu bilan birga kattalar uchun ham qiziq-qiziq nomerlar yaratishgan. Hozir men mana shu qo'g'irchoq teatri san'atkorlarini sahnaga chaqirmoqchiman. Zerikmaysizlar, bu aniq. Marhamat qilinglar. 1 2 3 tigi tigi tam tam rahmat, salomat bo'linglar. Qarsaginglar to'xtamasin. Hurmatli tomoshabinlar, asabi bo'shlar chiqib ketsin. Juda yurak siqadigan. O'zim charchab ketaman shu latifani aytib. O'zi oddiy narsa, ertak, bo'g'irsoq ertagi. Bo'g'irsoq ertagini bolalikdan hammamiz o'qiganmiz. Masalan, Rossiyanikida bo'g'irsoq, kolobok, o'rchi ertak bu. Shu kampir bilan chol, bilasizlar, oxirgi unini yig'ib, uni urvoq qilib, bir narsa qilib, dumaloq qilib bo'g'irsoq yasiydi, uni pishiradi, bo'g'irsoq qochib ketadi. Ayiq bilan ko'rishadi, bo'ri bilan ko'rishadi, tulki bilan ko'rishadi, quyon bilan ko'rishadi. Xullas, shu oddiy ertak, juda qisqa narsa o'zi. Endi u o'rislarning ertagi bo'g'irsoq. Endi o'zbekcha bo'g'irsoq. Biz o'zbekmiz-ku. Bu latifadan oldin men tushuntirib beratganimiz sababi, masalan, ko'chada bir-birimizni ko'rsakchi, masalan, Amerikada "Hello, hello" dedi, o'tib ketadi. Masalan, Rossiyada "Как дела? Здравствуйте." o'tib ketadi, bo'ldi. Biz o'zbekni qalaysan o'tib ketganini ko'rmaganman. O'zbekmizda. "Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Sog'li yaxshimi? Uylar tinchmi? Sog'-salomatmisiz? Opam yaxshimi?" Bu oddiy gaplar. Eng qizig'i u odam ham shu paytda siz bilan baravar gaplashadi. "O'zi yaxshimisiz? Sog'li yaxshimi?" Ikkalov bir-birini eshitmaydi. Lekin bu o'zbekchilik. O'zbekchilik. Shu narsa bo'lishi kerak-da, ko'rishgandan keyin agar shu gaplarni aytmasangiz, palonchi puli ko'payib ketibdi, men bilan ko'rishmadi. Gaplashmadi men bilan dedi. U agar o'sha paytchasiki meni onam kasal bo'lsa-da yotdi, yo pulimni yo'qotib qo'ydim, eshitmaysiz u gaplarni. Shu avtomat bo'lib, "Yaxshimisiz, sog'li yaxshimi, o'zi yaxshi yuribsizmi?" Qisqasi. O'zbekcha bo'g'irsoq. Bo'g'irsoq o'rmondan, demak, dumalab ketyapsa, oldidan ayiq chiqib qopti.
Bo'g'irsoq o'zbek. Assalomu alaykum, hurmatli ayiq polvon aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom, bo'g'irsoq, debdi ayiq polvon. Qalaysiz ayiq polvon aka, uydingizlar yaxshimi? Deb so'rabdi bo'g'irsoq. Rahmat bo'g'irsoq, o'zing yaxshimisan? Deb javob beribdi ayiq. Bo'pti ayiq polvon aka, o'ting biz uyga ham, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin bo'g'irsoq, debdi ayiq. Bo'g'irsoq yo'lda dumalab ketibdi. Shu payt bo'g'irsoqning oldidan bo'ri chiqibdi. Bo'g'irsoq bo'riga qarab, assalomu alaykum bo'rivoy aka, debdi. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, debdi bo'ri. Qalaysiz bo'rivoy aka, deb savol beribdi bo'g'irsoq. Rahmat, o'zing yaxshimisan bo'g'irsoq, deb javob beribdi bo'ri. Uyga o'ting bo'rivoy aka, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin bo'g'irsoq, debdi bo'ri. Xayrlashibdi. Bo'g'irsoq yo'lda dumalab ketaveribdi. Shu payt bo'g'irsoqni oldidan tulki chiqibdi. Assalomu alaykum tulkivoy aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, javob beribdi tulki. Qalaysiz tulkivoy aka, debdi bo'g'irsoq. Rahmat, o'zing yaxshimisan bo'g'irsoq, deb so'rabdi tulki. Men juda ham yaxshiman, uyga o'ting, tulkivoy aka, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin bo'g'irsoq, debdi tulki. Shu bilan xayrlashibdi. Bo'g'irsoq dumalab ketaveribdi. Shu payt bo'g'irsoqning yonidan otga mingan 3 og'ayni botirlar chiqib qolishibdi. Assalomu alaykum, to'ng'ich botir aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, debdi to'ng'ich botir. Qalaysiz to'ng'ich botir aka, debdi bo'g'irsoq. O'zing yaxshimisan bo'g'irsoq, debdi to'ng'ich botir. Bizni ham uyga o'ting, to'ng'ich botir aka, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga borgin bo'g'irsoq, deb javob beribdi to'ng'ich botir. Assalomu alaykum o'rtancha botir aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, deb javob beribdi o'rtancha botir. Qalaysiz o'rtancha botir aka, debdi bo'g'irsoq. Yaxshiman, o'zing yaxshimisan bo'g'irsoq, deb javob beribdi o'rtancha botir. Uyga o'ting o'rtancha botir aka, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin, deb javob beribdi o'rtancha botir. Assalomu alaykum kenja botir aka, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom, deb javob beribdi kenja botir. Qalaysiz, yaxshi yuribsizmi kenja botir aka, uylar tinchmi, deb savol beribdi bo'g'irsoq. Rahmat bo'g'irsoq, o'zing yaxshimisan, deb javob beribdi kenja botir. Uyga o'ting kenja botir aka, siz ham, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin bo'g'irsoq, deb javob beribdi kenja botir. Assalomu alaykum to'ng'ich botir akani otlari, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, deb javob beribdi to'ng'ich botir minib turgan ot. Yaxshimisiz to'ng'ich botir aka, otlari yaxshi yuribsizmi? O'zing yaxshimisan bo'g'irsoq, deb javob beribdi to'ng'ich botir oti. Uyga o'ting to'ng'ich botir akani oti, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin, debdi to'ng'ich botir minib turgan ot. Assalomu alaykum o'rtancha botir aka minib turgan ot, debdi bo'g'irsoq. Charchab qolmadinglarmi? Va alaykum assalom, debdi o'rtancha botir minib turgan ot. Yaxshimisiz o'rtancha botir aka minib turgan ot, debdi bo'g'irsoq. Yaxshiman, o'zing yaxshimisan, debdi o'rtancha botir tagidagi ot. Uyga o'ting o'rtancha botir aka otlari, debdi bo'g'irsoq. Sen ham uyga o'tgin bo'g'irsoq, debdi o'rtancha botir minib turgan ot. Assalomu alaykum kenja botir aka minib turgan ot, debdi bo'g'irsoq. Va alaykum assalom bo'g'irsoq, deb javob beribdi kenja botir minib turgan ot. Uylar tinchmi, o'zingiz yaxshimisiz, deb so'rabdi bo'g'irsoq. Rahmat bo'g'irsoq, o'zing yaxshimisan, tinchmisan? Uyga o'ting kenja botir aka minib turgan otlari, debdi bo'g'irsoq. Salom uyga o'tgin bo'g'irsoq, deb javob beribdi kenja botir minib turgan ot. Endi bo'g'irsoq yo'lda dumalab ketayotgan ekan, chang bo'lib ketibdi. To'palon to'zon chang joyiga tushgandan keyin bo'g'irsoq ne ko'z bilan ko'rsinki, Ali bobo va 40 qaroqchi 40 ta ot minib turganimish. Chidiysizlar endi. Assalomu alaykum Ali bobo aka, debdi bo'g'irsoq. Padaringga la'nat, shum qadam. O'tgan kelam san bilan ko'rishib tirichilikdan qolib ketdik. Yo'qol bo'tdan degan ekan. Biz san'atkorlar hammamiz bir-birimizni juda ham yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Sahnada ishlaymiz, to'ylarda ishlaymiz. Endi ba'zi san'atkorlar gohida maqtanadi. Biz deydi, bir san'atkorning intervyusini televizorda ko'rib qoldim. Men hech qachon to'yga bormaganman. Chaqirishmagan-da. Chaqirsa boradi, chaqirmasa nima? Xalq yaxshi ko'rgan san'atkorni chaqiradi to'yiga. Shu bo'lsin, shu xizmatimni qilsin deydi. Endi o'zbek san'atida bu odat tusiga kirgan. Men Rossiyada ko'p bo'laman. Rus artistlari ko'p ham to'ylarga bormaydi. Lekin o'sha bizni
ustozimiz deyman, endi ustozlarim ko'p, ularning orasida Rossiya xalq artisti Yevgeniy Vagan Petrosyan ham menga aytdiki, abituda как бывает в Узбекистане свадьбы? Toshkentga kelganda men aytdim, "Pashli" dedim, "Men pokazhu как бывает свадьба". Dastaxonimizni ko'rib mazasi qochib qoldi. 500 kishi u yetmaganday men chiqib gapirsam, hamma kelib cho'nchimga pul qistiryapti. Petrosyan deganlarni ko'zayniga tellab ketdi. Menga qarab, "Abit, это у тебя каждый день?" Men aytdim, "Каждый день и по несколько раз". Можно я тоже перееду в Ташкент? Это нет, Евгений Богданович. У нас у своих вот столько артистов. Мы хотим к вам в Москву половину отправить. Хазирена бір санаткарымызды сахнаға шақырмақшы мен. Бұл санаткары Өзбекстанда мен кегенде ештімедім. Білмедім. Менімше бірінші келіш бұзы керек. Өзі келіп шықшы асылы Украинадан. Лекін Россияда, Америкада, Израилда ko'rishganmiz, xalq uni juda ham yaxshi ko'radi. Verka Sirdyuchka nomi bilan mashhur bo'lgan san'atkor. Marhamat, prosim na sceno Verka Sirdyuchka. Поняла, без бокала нет вокала. Добрый вечер, Узбекистан. Добрый вечер, Ташкент. Конечно, Наурус, праздник очень колесенький. Я, конечно, готовилась, как Верочка Сердючечка, немножечко горилочки. И мне сказали, что тут у вас есть такая группа Божалар. Это правильно, нет? Божалар. Это что с узбекского на русский? Это что, что это переводится как? А, мужей. А, сестры, две сестры. А что-то тут два зятя получается, да? И вы знаете, что-то мне на Украине сказали, чтобы я спела немножечко на Навруз эту красивую песню группы «Божалар». Давайте, пожалуйста, похлопаем Верочке, которая любит Узбекистан, любит Ташкент. Горилочки, музычка, и поехали. Ой, Верочка очень счастливая. Ой, не буду горевать, буду танцевать. Ну что, все будет хорошо. Soy bo'yida janoney, bechora qolib yomoney. Uni ko'rib xayol ketib, bug'doy rangimi samoney. Mastonaman, ohey, ohey, oralarim yor ozore. Jahonim bohey, bohey, zala hayot hep bahore. Ну что-то я не поняла, милая моя. Ну что, зажигай. Ой, пари, гозаль, пари, другим сердцем это нари. Зебо, пари, гозаль, пари, милая моя, джон, пари. Ой, пари, гозаль, пари, другим сердцем это нари. Зебо, пари, гозаль, пари, милая моя, джон, пари. Ой, ну без бокала нет бокала. И шо всегда хорошо. Возле насан, шо там, шо там? Эй, доктори, чаш миссио, пари ваши мэ. Шо-то я не поняла, Верочка сейчас поет. Ага. Да, конечно, я влюбилась, шо-то у меня хайол паришон. А чё им создан? А шо-то вы не поете со мной, а? Мохито бон. Я хочу уже танцевать. Джоха, давай, зажигай. Дорогие и любимые гости, спасибо всем огромное. Ваша красивая и прекрасная Верочка Сердючечка поздравляет всех с весенними праздниками. Люблю вас, целую, обнимаю, ваша Верочка Сердючка. Спасибо большое. Верка Сердючка, Гахарзагилар, спасибо огромное, будьте здоровы. Саубусынлар. Харкыны кечкунын эфирге чыкадыган MTV шоу деген бір шоу программамыз бар. Mana shu programmani boshlovchilari O'tkir Muhammadxo'jayev, Mirshakar degan bir yigitimiz bor. Men hozir sahnaga
ana shu shakar yigitni, ya'ni mir shakarni chaqirmoqchiman. Sizlarni chiroyli qarshi kelyapsizlar, marhamat. Mir shakar MTV show boshlanadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz muxlislar, assalomu alaykum aziz tele tomoshabinlar. Buxoro viloyati Vobkent tumani Vobkent TV. Soat millari tonggi 5:00 efirda uzr uyg'otib yubordik dasturi. Uzr uyg'otib yubordik. Studiyamizning bugungi mehmoni Qahhat Ayyum. Shoir, yozuvchi, dramaturg hamda qassob. Qahhat Ayyum bolaligida shunchalik og'ir bo'lganki, uni olib kelayotgan laylak 2 marta tushirib yuborgan. Bir marta bexosdan. Siz nima uchun she'r yozishni boshlagansiz? Chunki menda anu narsa anu bo'ladi-ku anu anu nima deydi? Kimdadir ko'p, kimdadir kam, ba'zan tugab qoladi. So'z boyligi. Ana shu narsa menda juda ko'pdi. Ana endi she'rlaringizdan. She'r birinchi she'r jahondagi vaziyat haqida. Ugh, jahondagi vaziyat haqida. Vobkent TV'da agar bizni kimdir ko'rayotgan bo'lsa, boshqa kanalga olmang. Amerika nomidan. Amerika nomidan. Ha, Amerika. Xo'sh. Men dunyoni nima qildim? Nimalar qilib tashadim men dunyoni sizlar bitta qaranglar. Bo'ldi. Bo'ldi. Qaltagina she'rchi. Ajoyib she'r. Rahmat. Haqiqat qisqa bo'ladi. Demak, Qahhat Ayyum Toshkentga endi kelganida uning bir tiyini ham yo'q edi. Bugungi kunga kelib esa uning 100 million so'mdan ortiq qarzi bor. Muhabbatning cheki yo'q. Oh, romantik. Xo'sh. Cheki bordir dunyoning, sabrning ham cheki bor, cheki bor har xaridning. Muhabbatning cheki yo'q. O'qiganmisiz? Qoyilman sizga. Keyingi she'r. Sevgi o'lmaydi. Bir kun ular odamzod, jonzotlar ham o'ladi. Ular butun mavjudot. Sevgi o'lmaydi. Siz rostdan o'qigansiz, menga qarang. She'rlaringiz Ahad Qayyumnikiga o'xshirganda. Muhabbat sotilmas. Xo'sh. Sotiladi kiyimlar, ko'chmas mulk ham sotilar. Sotilarlar odamlar. Muhabbat sotilmas. Siz meni fanatimisiz aka, hamma narsani bilar ekansiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Siz yashirmang bu narsani, oshkor aylang barchaga. Rahmat sizga. Men shunchaki bunaqa she'rlarni tonnalab yozib tashlashim mumkin. Mana sotiladi stullar, stollar ham sotilar, qog'ozlar ham sotilar, lek muhabbat sotilmas. Ikkinchi kupletni ham bilar ekansiz, qarang. Rahmat. Qahhat Ayyum qo'shnisi Nargizni sevar edi. Lekin ularning munosabatiga Nargizning oilasi qarshi edi. Ayniqsa eri. Mana seni sevaman Toshkentim degan she'ringiz bor ekan. Shuni ayting. Ajoyib she'r. Bu Toshkentga bo'lgan muhabbat haqidami? Qaysidir ma'noda. Qani eshitaylik. Royal Elite 60 ming qora tovchi orzuim medoviy ham jaqimmat. Seni sevaman Toshkent. Toshkentdan faqat va faqat seni. Stop. To'xtating bu maynavozchilikni. Siz bu gapni Vio Maraqat guruhiga ayting. Ittifoqdagi yoshlar degan she'ringiz bor ekan. Bor. Xo'sh, ittifoqdagi yoshlar. To'xtat o'qituvchi darsing, qara biz kelayapmiz. O'rningdan turlaring hammang, biz rasmga olyapmiz. Bu shunchaki selfie emas, qarang, biz ishlayapmiz. Bo'ldi, qiling bu bemanagarchilikni. Siz bu gapni Javlon Shotmonovga ayting. Qahhat Ayyum, sizdan so'ramoqchi edim o'zi. Siz mana yozilishi bo'yicha anketangizda tashminni bitirgan ekansiz, tuppa tuzuk vrach ekansiz. Nima qilib she'r yozib yuribsiz? Jamiyatga foydam tegsin deb. Mana she'rlar bilan jamiyatga foydangiz tegadimi sizga? Yo'q, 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 vrach bo'lmaganim bilan jamiyatga foydam tegadi. Mana jonim meni olib ket degan she'ringiz bor ekan. Romantikami? Qaysidir ma'noda. Qaysidir ma'no ham bo'lsin. Xo'sh, jonim, to'xtayman, e'lon qilaman sizga. Vobkent TV'da uzr uyg'otib yubordik dasturida romantika.
Jonim, meni olib ket. Qahat ayim, marhamat. Choyxonada biz do'stlar bir kun rosa qotimiz. Aroq, pivo yu viski yo'q demasdan otimiz. Vertolyotlar kallada qizarib ketdi bu bet. Aytdim telefonda xotinga. Jonim, mana olib ket, tezroq iltimos, prava-pravadan soyqazam. Yangi uslubda yozilganda bu. Keyingi she'r xo'sh. Icho. Nima? Icho. Ishto. Icho. Yangi uslub. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Eshting? To'ylar qilding dabdaba. 15 talab artistlar, yana 10 ta mashina. Icho. Ya davomini eshting davomini? Xo'sh. Quloqqacha qarzlaring, yana 10 yil to'laysan, sindirarlar eshiging, vochu. Rahmat sizga. Aziz teletomoshabin. Soat millari tongi 5:30 dan oshib boryapti. Bu deganiki, odamlar sekin uyg'onib, televizorlarni yoqishlari mumkin. Biz esa har doimgidek birov bizni ko'rib qolmasdan dasturimizga yakun yasaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Ertagacha alvido. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Qahatayim. Rahmat, bayramingiz muborak bo'lsin. Hammaga rahmat, sog' omon bo'linglar. Vobkent TV'de ilk marotaba O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid aka Asomov, marhamat. Rahmat Vobkent TV ijodkorlariga. Sahnaga Rossiya xalq artisti Alla Borisovna Pugachovani chaqiramiz. Podvash aplodismenti Alla Borisovna. Дорогие узбекистанцы, Узбекистан и Ташкент. Я, конечно, долго думала, что вам подарить в такой весенний красивый праздник, и написала эту прекрасную, красивую песню. Поставьте нам ее, пожалуйста, споем. Давайте поддержим. Погромче музыку. Спасибо. Праздник Навруз, прекрасный город, коксомса, шашлык, плов и арбуз. Не ела сроду, ой, а что в Казани у вас там кипит? Цвет шоколада манит, и аромат как магнит. Дайте баночку сумаляка с собой, моим любимым из Ташкента в грязь уйду с товарой. Накормлю Максима, бросим замки, эстраду, переедем сюда, где-то в район той типа, буду я Алла, опа. Позовите на Навруз, угостите сумаляком, я приеду, я клянусь, и бесплатно, между прочим, и остаться я смогу, бросив Макса и Россию в азад бега я влюблюсь. С ним любви судьбы в дуэте я спою. Позовите на Навруз, угостите сумаляком, я приеду, я клянусь, и бесплатно, между прочим, и остаться я смогу, бросив Макса и Россию в азад бега я влюблюсь. С ним любви судьбы в дуэте я спою. Узбекистан! О! Даш!
Ташкент. Алла барысын. Навруз, весна, любовь и счастье. С праздником вас, друзья. Спасибо. Алла Пугачева, Россия халқарысты. Огромное спасибо, Алла Борисовна. Будьте здоровы, сау болин. Кошақарин, шо ахырги ириз билан кумташ болин. Азизлер, фасылларнын келинчаги бахар болса, байрамларны эң бейгубары, эң гозалы бу Навруз. Навруз байрамыны башка байрамлардан бір фарклы тарап шындайкен ки, Навруз байрамыда, албатта, ятып калган кесарларны көріш. Ким биландыр, ким урышып, талашып калган болса, уша ғам андухларны, уша жанжал тупаларларны кечіріш, кечірімлі болыш. Қалаверса, мехір ақыбат, ихсан қылыш. Дуслар білен, шу байрамын нишанлаш фарз екен. Яна бір кәрі, гузал мамлекетіміз, гузал жанажан Өзбекистанымызге көз теймесін. Сіз азизлардың юзилардан еч қачан күлгі табасым армасын. Біз санаткарларымыз ниятымыз бітті. Дайма күліп юрилер. Дайма хурсанчылікні улашайлик бір-бірімізге. Навруз байрамы хамамызге мубарай бұсын. Сау болилер!